Qadim zamonlarda olis bir o'rmondagi jodulangan qishloqda yovuzlik va qayg'u nimaligini bilmaydigan mitti mavjudotlar yasharkan. Ular o'zlarini smurflar deb atasharkan. Smurflar juda inoq edi. U yerda yana Gargamel ismli yovuz afsungar ham yasharkan. U juda yomon edi. Smurflarni yomon ko'raman. Seni tutaman, hammangizni tutib olaman. Bittangiz ham qolmaysiz, qo'limga tushasan-ku. Bir kuni qishlog'ingizni topib kulini ko'kka sovuraman. Qishloq esa hamon topilgani yo'q. Ammo ba'zan Gargamelning do'q-po'pisalari o'rmonni larzaga keltirarkan. Shunday qilib, mittivoylarning g'aroyib sarguzashtlarini birgalikda tomosha qilamiz. Mittivoylar. O'quvchi Smurf. Nima? Kim? Ko'zingga qarasak bo'lmaydimi? Kechir dangasa, afsusdaman. Yo'ldan qoch. Sal qolsa seni deb meva teradigan yangi mashinam ishdan chiqardi. Lekin usta, dangasa uxlayotgan ekan va Uxlayotgan? Sen uxlashga qo'yarmiding? lekin men Salom ziqna, senga sovg'a keltirdim. Menga sovg'a? Bu surpriz. Salom bilag'on. seni bu ishing yaxshi emas. Men ota Smurfning yordamchisiman va uning aytishicha Qanday dahshat! Hammasini ota Smurfga aytib beraman. Nima qilyapsan, landavor? Men haligi mayli, ota Smurfda zarur ishim bor. Lekin bilag'on, men xohlamagandim. Bilag'on, Landavorni yomon ko'raman. Sendan nafratlanaman, Landavor. lekin Vaysaqa men mayli. Smurflar meni yoqtirishmaydi. Hech qachon yoqtirishmagan. Bir qism sevinchundan, ozgina sarsabrar o'simligini bargidan. Yaxshi, qani ko'raylikchi, nima chiqarkin. Voy! Qoyil, ajoyib uslubni ixtiro qildim. Endi gullarni bo'ysundira olaman. Qanday zo'r! Xudo, agar afsungar bo'lganimda, hamma smurflar meni yaxshi ko'rib qolishardi. To'g'ri, ota Smurfdek afsungar bo'laman. Ko'raylikchi, ota Smurf siyanjun va kislotadan qo'shardi. Endi biroz qizdiramiz. Qayerdadir xato qildim chog'i. To'g'ri-da, ota Smurf bunga uzoq yillar o'qigan. Balki menga tajriba yetishmayotgandir. Ota Smurf, qayerdasiz? Voy, bu yerdamidingiz, ota Smurf? Tinchlikmi, Landavor? Sizni yordamchingiz bo'lmoqchiman, ota Smurf. Afsungarlik bo'yicha qobiliyatim bor va Kechirasan, Landavor, yordamchim bor. U bilag'on, uning o'zi menga yetadi. mayli, ota Smurf. Ammo hoziroq afsungarlik qilmoqchiman. Ha, ota Smurf hali ham o'rmonda. Men esa uni sehrgarlik kitobini varaqlab ko'raman. Yo'q. Boshqa yo'ldan kiraman. Ota Smurf yo'q, hech nima qilmaydi. Afsungarlar kitobini topish zarur. Landavor? Salom, ota Smurf. Bu yerda nima qilyapsan? Men haligi laboratoriyangizni tozalashga kelgandim, ota Smurf. Ha, juda yaxshi o'ylabsan, Landavor. Yugurganlarni yomon ko'raman.
Yur, bezbet, hovuzdan suv olib kelamiz. Havo juda ham yaxshi. Og'irligini bu kitobni qishloqqacha olib bora olmayman. Yur, bezbet. Voy, Gargamel. Shoshma, bezbet. Baxtning foni kelyapti. Jajjigina ko'm-ko'k baxt. Smurflarni sezyapman. Hech narsadan ko'ra bitta sahifa tuzukroq. Nega kitobim bu yerda yotibdi? Buni bilgan edim. Mitti yaramas jirkanch smurfni sezgandim. Bitta betini yirtib olibdi. Bu afsunni qo'llasa, uni surpriz kutish aniq. Xo'sh, ko'raylikchi. Zaharli ignalar sharbati, ko'pgina ohak va sassigan tuxum. Yaxshilab aralashtirib, past olovga qo'yish kerak ekan. Qiziq, nega kechirma bo'lmayapti? Qochinglar! Qochinglar maxluq! Qochinglar! Qochib qol! Yordam bering, ota Smurf! Ota Smurf! Landavur, nima bo'ldi? Afsungarlar kitobidagi sehrli joduni qo'llagandim. Qarang, nima bo'lib qoldi? Qaysi afsungarlar kitobidan? Haligi Gargamelnikidan. Gargamel? U yerga bormagin degandim-ku. Yurchi, biror iloji topilar. Nahotki menga yordam bera olmasangiz, ota Smurf. Mana buni ko'raylikchi. Boshqa yo'lni topish kerak. Yo'q, Landavur, foyda bermadi. Joduyim yordam bermayapti. Nahotki bir umr shundayligimcha qolsam, ota Smurf. Yo'q, biror yo'lni topaman. Sen uyingga bor, o'zim chaqiraman. Men ham o'ynasam maylimi? Maxluqlarni yomon ko'raman. Hech kim men bilan o'ynashni istamayapti. Ota Smurf meni jodudan xalos etishini kutib o'tira olmayman. O'zim urinib ko'raman. Landavurga davo topolmaganimni aytishim kerak. Aziz ota Smurf, meni oldin hech kim yoqtirmasdi. Hozir esa maxluqni ko'rarga ko'zlari yo'q. Davo topish maqsadida Gargamelni yoniga ketdim. Hurmat bilan Landavur. Landavurni qutqarishimiz kerak. Gargamelnikiga! Tezroq! Gargamelnikiga? Nimaga? Landavurni qutqarish uchun. Gargamelni yomon ko'raman. Buni o'ylab ko'rish kerak. Nimasini o'ylaysan? Tezda borish kerak. Olg'a, smurflar! Tezroq! Kim bo'ldi bu? Afsunimni o'g'irlagan mitti o'g'ri-ku. Naqadar qo'rqinchli. Bezbet, nari tur, qoch. Bu smurf sen uchun emas, u meniki. Smurfga tegma, Gargamel. Pushaymon bo'lasan. Smurflar, bu gal qochib qutula olmaysiz. Biroz kraxmal, yelim va plaster qo'sh. Arqonni tort, Vaysaqi. Qocholmaysan, hammangni tutaman. Tashlang. Nishonga tegdi. Jirkanch smurflar, unday qila olmaysiz. Bu nimasi bo'ldi? Qimirla olmayapman. Gargamelni bopladik. Gargamelni yomon ko'raman. Sizlarga kattakon rahmat. Endi Landavurni asl holiga keltiruvchi afsunni topish kerak. Mana u. Mushuk dumidagi 3 dona qildan tashqari hamma qo'shimchalar bor ekan. Smurflar, mushuk dumida 3 dona qil olish uchun ko'ngillilar bormi?
Bezbet dumidan. Ko'ngillilar, bizga aytyapsizmi? Bu haligi... Shoshmang. Aybdor menman. Demak, o'zim boraman. Shoshma Landavr, biz senga yordam beramiz. To'g'rimi? Ha, to'ppa-to'g'ri, ketdik. Voy, rostdanmi? Albatta, axir do'stlarmiz-ku. Ehtiyot bo'ling, qolganlar esa menga yordam beradi. Bezbet shu atrofda bo'lsa kerak. Uni qayerdaligini qanday topishni men bilaman. Bezbet! Bezbet! Bu yoqqa kel. Qani bu yoqqa? Endi tukidan olish kerak. Mana mushuk qili ota Smurf. Juda soz Landavr. Shoshilish kerak ota Smurf. Gargamel o'z holiga qaytyapti. Yaramas yilim. Tayyor, sinab ko'ramiz. Qoyil! Yelim daf bo'l mendan. Jirkanch yaramas mitti Smurflar qayerda bo'lishi mumkin? Ha! Qo'limga tushdinglarmi? Bezbet? Bu adolatdan emas. Axir men katta va kuchliman. Ular esa mitti va zaif. Shunga qaramay doim mag'lub bo'laman. Axir sen... Voy, kechiringlar. Men bilmasdan. Hech qisi yo'q. To'g'ri, do'stlar bir-biridan xafa bo'lmaydi. Rostdanmi? Ha, bu sovg'a senga. Mengami? Qoyil. Baxt va shodlik ko'rgani ko'zim yo'q. Mening o'rmonimda ularga o'rin yo'q. Hech qachon. Uni yo'q qilish zarur. Bu mening buyrug'im. Sen ham shunday fikrdasan, to'g'rimi? Bezbet? Yaramas Smurflarni topib, baxt va quvonchga chek qo'ymoq lozim. Bo'sh o'tirma, biror yo'lni top, rejani o'yla. O'yla. Ularning zaif tomonini topishim kerak. Ko'raylikchi. Rangi ko'k, yumaloq bashmoq va qalpoq. Ulkan qalblar. Ulkan qalb? Topdim. Ularni qalblari orqali zabt etaman. Yonlariga Smurfettani yuboraman. Smurfettam ularni halok qiladi. Mana bu ko'kloydan ishlangan to'p birinchi Smurf qizga aylanadi. Smurflarni bo'ysundira oladigan go'zal, ammo yovuz Smurfettaga. Ko'raylikchi. Ozgina shakar va qalampirdan qo'shamiz. Bir tomchi timsoh ko'z yoshlari ham halal qilmaydi. Mana shunday. Yarim to'q yolg'on va zag'izg'on suyagidan bir chimdim. Qora tosh yuragi uchun. Chiqdi, uddaladim. Smurfettan yaratdim, qoyil.
Smurflar, bizga ko'p smurf meva kerak. Hamma bir yo'nalishni tanlasin va tersin. Ha, menga smurf meva yoqadi. Shoshmanglar. Nima? Har tarafga tarqaling demoqchi edim. Yaxshi, men o'z aksim tomonga boraman. Men bu tomonga boraman. Yo'nalish tanlashni yomon ko'raman. Ana bu tomonga borsang-chi, Vaysaqi. Mayli, lekin bu menga yoqmayapti. Smurf mevalarga kutilmaganda hujum qilaman va ularni bir zumda qo'lga olaman. Landovor! Kechirasan, bilag'on. Naqadar qo'rqinchli. Hech qachon bu ahvolga tushmagandim. Yolg'izman. Dahshatli o'rmonda bir o'zim adashib qoldim. Yirtqich hayvonlar ham bo'lsa kerak. Salom. Qo'rqitib yubording. Kimsan? Men qo'rqmasman, senchi? Men Smurfetdaman. Smurfetda? Bunda nimaligini bilasanmi? Yo'q, Men senga yoqyapmanmi? bilmadim. Bilib olasan. Qishlog'ing qayerda? Ana bu tomonda. Shoshma. Menga g'amxo'rlik qilmaysanmi? Zaif va himoyasiz bo'lsam. Bo'pti. Voy, qahramonlik ko'rsatishga qo'rqmas ekansan. Ota Smurf. Qarang, qo'rqmas, o'rmondan Smurfettani topibdi. Ota Smurf, kunni shu qo'rqinchli o'rmonda o'tkazdim. Yolg'iz o'zim. Tinchlan, qizalog'im. Endi do'stlar orasidasan. Istaganingcha qishlog'imizda qolishing mumkin. Zo'r, Smurfetta qolarkan. Biz juda xursandmiz. Sizni syurpriz kutmoqda. Afsungarlar shohini chaqiraman. Gargamel, meni eshityapsanmi? Xayriyat. Qayerdasan? Smurflar qishlog'idaman va Juda soz. Endi makrini ishga solib, ularning jajji yuraklarini asir et. Ishonchimni oqla. Unutma, seni men yaratdim-a? Istasam bir zumda yo'q qilaman. tezroq boshlamasam bo'lmaydi. Hay, men bu yerdaman. Salom Smurf, men Smurfettaman. Bu ish o'ylaganimdan ham osonroq bitar ekan. Salom. Voy, kechirasan bilag'on, kechir. Hali pushaymon bo'lasan, hammasiga u aybdor. Qara, nimalar qilib qo'yding? Balki nazokatliroq bo'lishim kerakdir. Ziyofat uyushtiraman. Ajoyib yordaming uchun kattakon rahmat, senga qo'rqmas. Arzimaydi, Smurflar bir-biriga yordam beradi-da. Qanday yaxshi, jajji Smurflarim juda inoqda. Smurfetta meni ziyofatga taklif qildi, lekin bora olmayman. Meni ham taklif qilishgandi, ammo bandman. Olifta, sen bora qol. Men ham bandman. Vaysaqa sen bora qol. Ziyofatlarni yomon ko'raman. Men ham bora olmayman. Men ham ovqat pishirishim kerak. Men bora olmayman. Menga qarang. Men ham. Borardim-u, laboratoriyada muhim ishim bor-da. Qiziq, nega kelishmayapti? Salom. Salom Smurfetta, senga sovg'a olib keldim. Menga sovg'a. Naqadar yoqimli. Qarshilik ko'rsatolmasliklarini bilardim. Surpriz. Negadir ishim yurishmayapti.
ularni asib etarmadim. Balki cho'ktirib yuborarman. Ziqnavoy! Salom, Smurfetta. Senga shirin kulcha olib keldim. Nahotki, ajoyib. Lekin avval buni qanday ishlashini ko'rsat. Yo'q, suv toshib ketishi mumkin. Ko'rsatuv qol, hech narsa qilmaydi-ku. Qishloq suv ostida qolishi mumkin. Shirin kulchaga munosib baho beradigan boshqa smurfni topaman. Yo'q, ketma. Qanday ishlashini ko'rsataman. Naqadar chiroyli. Ha, lekin to'siqni hoziroq yopish kerak. Yo'q, shoshma, hozirmas. Qo'yib yubor, Smurfetta. Suv qayerdan keldi? To'g'on yorilganga o'xshaydi. Tezroq qochish kerak. Sen buni atay qilding, shundaymi? Ha, endi senga hech kim yordam bera olmaydi. Voy! Smurfetta! Yordam bering! Ehtiyot bo'lib yuringlar. Hech bo'lmasdan to'g'onga yetib olish kerak. Yordam! Smurfetta! Yordam bering! Qo'limdan ushla. Yordam bering! Ha, yaxshi. Qo'rqmas. Bizni tortib ol. Qani bo'l. Yordam bering! Hayotimni saqlab qoldinglar. Ha? Lekin to'g'onni nimaga ochding? Kim to'g'onni ochdi? Menmi? Yo'q, aslo yo'q. Tinchlik saqlansin. Tinchlik saqlansin deyapman-ku. Shunday qilib Smurfetta ziqni bergan guvohlikka asosan qishloqni suv ostida qoldirmoqchi bo'lganingni tan olasanmi? Xo'sh. Men faqat aytmoqchi edimki, haligi Gargamelni buyrug'ini bajarayotgandim. Gargamelni? Qo'yib yuboring, meni ta'zirini beraman. Smurfettani jazolash kerak. Qanchalar yomonman. Sizlarni Gargamelga tutib berishimga oz qolgandi. Siz esa jazolash o'rniga menga rahm qilyapsiz. Mayli, yig'lama Smurfetta. Baqirganim bilan ko'nglim juda bo'sh. Haligi men har qanday jazoga munosibman. Qishloqdan haydang, qo'rqinchli o'rmonda yolg'iz qoldiring. Istasangiz Gargamel yoniga qaytarib yuboring. Bunaqa ayanchli voqeani umrim bino bo'lib ko'rmagandim. ko'z yoshini yomon ko'raman. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi. Qadim zamonlarda olis bir o'rmondagi jodulangan qishloqda yovuzlik va qayg'u nimaligini bilmaydigan mitti mavjudotlar yasharkan. Ular o'zlarini smurflar deb atasharkan. Smurflar juda inoq edi. U yerda yana Gargamel ismli yovuz afsungar ham yasharkan. U juda yomon edi. Smurflarni yomon ko'raman. Seni tutaman, hammangizni tutib olaman. Bittangiz ham qolmaysiz, qo'limga tushasan-ku. Voy! Bir kuni qishlog'ingizni topib kulini ko'kka sovuraman. Qishloq esa hamon topilgani yo'q. Ammo ba'zan Gargamelning do'q-po'pisalari o'rmonni larzaga keltirarkan. Shunday qilib, mittivoylarning g'aroyib sarguzashtlarini birgalikda tomosha qilamiz. Mittivoylar. Smurfetta. Yig'lama, Smurfetta. Gargamel seni bizni tutish uchun yaratgan. Sen aybdor emassan. Aybdormasman? Naqadar ajoyib oda Smurf. Men ham sizlardek haqiqiy Smurf bo'lishni orzu qilaman. Haqiqiy Smurf? Buni iloji yo'q. Bizga o'xshash. Bo'lishi mumkin emas. Hech kim smurf bo'la olmaydi. Chindan ham Smurf bo'lmoqchimisan?
Bu meni orzuyim. Buning iloji yo'q. Smurf bo'lib tug'ilish kerak. Rostdan meni smurf qila olasizmi? Balki Gargamelning jodusini yo'q qila olmasman, lekin urinib ko'raman. Qani ketdik. Chindan ham ota Smurf har qanday mo'jizaga qodir. Men bilmasam gapirmayman. Hali shu gaplarimni eslab yurasiz. Mana ko'rasiz. Gapimga ishonavering. Qayerga ketib qolishdi? Qayerda ular? Ozgina choydan qo'shamiz. Biroz oy yog'dusidan. Smurflar ajdodining yuragi esa uni mehribon bo'lishiga yordam beradi. Endi sehrimdan foydalanib buyuraman. Smurfetta haqiqiy smurf bo'lib qarshimda paydo bo'l. Do'stlarim, hozir sizni butunlay o'zgacha Smurfetta bilan tanishtiraman. Salom bolalar. Salom Smurfetta. Ular qayerga ketishdi? Qayerga Smurfetta? Juda xursandman. Smurf xonim uchun shirinliklar. Mana bu. Men birinchi edim. Yo'q, men Smurfetta surpriz. Yo'q, buni olma. Xafa bo'lib qolasan. Olcha va qaymoqli tort hech kimni xafa qilmasdi. Tushunding? Ahmoq. Kechirasan. Adashibman. Ya xudoyim. Hazilkash hazilni sirayam tushunmaydi. Buning uchun javob berasan. Ularga nima bo'ldi? Balki uyingga qaytarsan, ha? Tashvishlanma. Men Seni men kuzatib qo'yaman. yo'q, men kuzatib qo'yaman. Bilasizmi? Tashqi ko'rinishim Smurfettaga o'xshasa-da, o'zimni boshqacha his qilyapman. Chin dildan xohlasang, asl Smurfettaga aylanasan. Lekin qanday? Nima qilishni vaqti kelganda o'zing tushunib olasan. Xayr, Smurfetta. Smurfetta, senga nima bo'ldi? O'zgarib ketibsan? Bilaman, uni ota Smurf o'zgartirgan. Gargamel, qari, johil afsungar. Nima xohlashingni bilmayman-ku, ammo Azizam, opog'im, men orzuyingni amalga oshirmoqchiman. Ishon. haqiqiy Smurf bo'lish orzusinimi? Yo'q, o'sha jirkanch mitti mavjudotlardan qasd olish haqidagi orzuyingni nazarda tutgan edim. Nima? Mehribonchiliklari uchun Smurflarga minnatdorchilik bildirishni istamaysanmi? Ha, ular mehribon. Albatta minnatdorchilik bildirishim kerak. To'g'ri, qizalog'im. Kutilmagan syurprizli ziyofat uyushtirishni taklif qilaman. Men uchun shunday ziyofat tashkil qila olasanmi? Bajonidil. Bugun peshinda hamma Smurflarni katta eman daraxti yoniga olib kel, qolganini menga qo'yib beraver. Hamma bu yoqqa kelinglar. Chaqirdingmi? Nima bo'ldi? Sizlarga syurpriz tayyorlab qo'yganimni aytmoqchi edim. Qo'yil! Syurpriz! U sizlarni o'rmondagi eng katta eman ostida kutyapti. Yuringlar. Ketdik. Tezroq. Ha! Syurprizlarni yomon ko'raman. Ketdik. Biz bilan bormaysanmi, Smurfetta? Ziyofat uchun ko'ylak tanlab, keyin boraman ota Smurf. Ana u tomonga Smurflar, katta eman tepalik ortida. Yo'q, juda ham uzun. Buni ertalab kiygandim. Juda ham odmi. Buni kechqurun kiyaman. Mana buni kiysammikin-a?
Yaramas smurflarga o'rmonimda baxtiyor bo'lish qandayligini ko'rsatib qo'yaman. Bu ularning so'nggi ziyofatlari bo'ladi. Kelishyapti. Bezbet, ana bu butani menga olib kel. Anqayib turmasdan bu yoqqa kel. Tezroq berkin. Bu nimasi? Chiroqni kim o'chirdi? Kim oyog'ini bosib turibdi? Surprizimiz qani? Surprizingiz shu yerda, mening mitti asirlarim. Gargamel, yo'q. Bizni aldashibdi. Smurfetda. Aytgandim-a? Smurfettani yomon ko'raman. Tinchlaning. Nimadir o'ylab topish kerak. Tinchlaning. Vaqtingizni zoya ketkizmang, mittigina moviy mavjudotchalar. Sizlarni nima qilsam ekan, Bugun kechqurun Bezbet ziyofat uyushtiramiz. Ularni asalga botirib, yutib yuboramiz. Ajoyib kechki ovqat bo'ladi-da. Nima deding? Yo'q. Bunday emas. Yo'q. Ularni sixga tortamiz. Yo'q. Eng yaxshisi ulardan sho'rva qilamiz. Qaynatma sho'rva. Voy, nimadir qilishim kerak. Lekin nima? Axir hali haqiqiy smurf bo'lmadim-ku. Nima qilishni vaqt kelganda o'zing tushunib olasan, Smurfetta. Ajoyib Gargamel, qoyil maqom. Bir varakayga hamma smurflarni qandaydir Smurfetta yordamida kim ham tutolardi, Hamma smurflarni tutganing yo'q, Gargamel. Smurflar seni yana dog'da qoldirishadi. Bizni yo'q qila olmaysan. Bezbet, qo'ldan chiqaribsan-ku. Bor tezda tutib kel. Tezroq. Menga hammasi kerak. Aqlingizni ishga soling. Hech nima qilma. Joyingda o'tir. Smurfni tutib kel. Qani tutib ko'rchi? Voy, ish yo'qmas. Bezbet, ortidan yugur. Xursand bo'lishga shoshilma, Gargamel. Bizni tuta olmaysan. Bu dovyurak smurf. Kim ekan bu dovyurak smurf? Qayerdasan, yaramas smurf, Tezroq Bezbet. U hech qayerga keta olmaydi. Uni tutib olamiz. Tezroq, nega imillaysan, yalqov? Tezroq harakat qil, Bezbet. Yo'q. Hayır Gargamel, bu gal ham smurflar g'olib bo'ldi. Qoyil! Rahmat dovyurak. Poplab adabini berding. Bu dovyurak kim ekan? Smurfetta. Bu menman. Endi o'zimni chinakam smurflardek his Zo'r! etyapman. Endi Smurfetta haqiqiy smurf. Ko'rdingmi? Qalbingga quloq tutding va to'g'ri yo'lni tanlading. Barakalla. G'alabani nishonlash kerak. Lekin avval Gargameldan qasdimizni olishimiz kerak. Hammasiga sen va o'sha yaramas smurflar aybdor. Olifda tuzoqqa tushdi. So'nggi modda ko'rshapalak nafasi. Ana, xo'sh.
Mana tayyor bo'ldi, Bezbet. Sehrli ko'zgu tayyor. Uni o'rmonga qo'ysam, hech bir smurf o'z aksidan ko'z uzolmay qoladi. Unga qaraganlar mening asirimga aylanadi. Ishlayapti. Yaqinda hamma smurflar meniki bo'ladi. Bezbet, ahmoq mushuk, nega qaraysan? Axir bu smurflar uchun-ku. Faqatgina smurflar uchun. Juda soz. Ko'zguni o'rmonga qo'yamiz. Esingizda tursin. Hisoblar emas, qanday o'ynashingiz muhim. Qani, to'pni ushla. To'pni ushla. Qo'la qol. Ha, yana. Menga ochar. Ko'rinishimga gap yo'q. To'pni ushla. Hay, top meniki. Ko'zguni sindirmang. Bu sovg'a senga. To'pni ushla. Meni ko'zguyim. To'pni o'tkazib yuborganingga Landorni jamoasi yutdi. Menga nima? Boshqa futbol o'ynamayman. Unda jo'na bu yerdan, olifta. Ajoyib. Bu yer juda maftunkor. Makkor smurflar bu gal qo'lga tushishadi. Hozir esa Bezbet ko'zguga kirib ularni kutamiz. Tushunding? Tezroq bo'l. Ko'zguni sindirishdi-ya. Ko'ramiz hali. Bu qanaqa ko'zgu ekan? Ayni men uchun ekanmi? Qoyil. Smurf tuzoqqa ilindi. Menga o'xshagan smurf ekanmi? Bu qanday joy bo'ldi? Sehrli ko'zguyimga tushib qolding, kichkina jirkanch smurf. Gargamel! O'sha smurf o'zim ekanman-da. Qo'yib yubor meni, ahmoq afsungar. Jilursin. Juda soz, bu meni birinchi smurfim. Voy-ey. Yo'q, hozir emas, Bezbet. Avval boshqalarni ham tutib olaylik. Ular juda inoq. Bittasini izlab kelishganida hammasi dasturxonimga tushadi. Keyin taqqos tushiramiz. Jadu qilish qoidasi qayerda edi-ya? Ha, mana ekan. Sehr yaxshi natija berishi uchun uni tinch sharoitda amalga oshirmoq lozim. Uyim doim tinch bo'ladi-ku. Otasmi? Nima bo'ldi? Smurfetta, ishlayotganimda xalal bermagin deb necha marotaba aytganman senga. Bu nimasi? Ota Smurf, Olifta kecha kunduz o'rmonga ketganicha tuni bilan qaytmadi. To'g'ri aytasan. Uni topish kerak, ha? Sürpriz! Ota Smurf buyrug'ini tinglang. Buyruqlarni yomon ko'raman.
Diqqat, diqqat. Barcha smurflar, shoshilinch kengash uchun ota smurf uyiga yig'iling. Smurflar, Olifta kecha uyga qaytmadi. U biror muammoga duch kelgan bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Smurfiyatda Landavor va Bilohon uni izlashga jo'nashadi. Qolganlar esa men bilan boradi. Kerak bo'lsa, o'rmonni har bir santimetrini tekshirib chiqamiz. Hamma bir kishi uchun, bir kishi hamma uchun. Hamma bir kishi uchun, bir kishi hamma uchun. Oq yo'l! Omadingizni bersin. Omon qayting. Xo'sh, bir chimdim qora kukun qo'shamiz. Endi pashsha qanotlarini aralashtiramiz. Ishing bo'lmasin, tuzukroq aralashtir, xo'pmi? Dedi xushbo'ya, jajji smurfcham. Asosiy siravo, yangi ushlangan smurfni qo'shsak, yanada xushbo'y bo'ladi. Jahlimni chiqarma, yaramas jirkanch smurfcha. Ortimizga qaytsak bo'lardi. Hademay qorong'i tushadi. Ota smurf xavotir oladi. Oliftani topmagunimizcha ortga qaytmaymiz. Ha, to'g'ri. Lekin ota smurf doim aytadilar-ki, Qaranglar, pastda nimadir bor. ha, ko'ryapman. Bu ko'zgu ekan. Qayerdan kelib qoldi? Bilmayman. Lekin Olifta bu yerda bo'lgan. Qara. To'xta Landavor, shoshilma. Qayerga g'oyib bo'ldi? Landavor. Ishonchim komil, Oliftani ham ko'zgu yutib yuborgan. Ularni qutqarishimiz kerak. Yo'q, boshqa kimdir qahramonlik ko'rsataversin. Men haligi yordam beringlar. Landavor, qayerdasan? Aytmayman, meni topib olishadi. Yur Landavor, Oliftani ham topishimiz kerak. Qaranglar, biz tomonga dahshatli daraxtlar kelyapti. Tezroq qochish kerak. Bu haligi bu garga. Naqadar shirin va mazali. Ana Olifta, ularni ko'ryapman. Ha. Boshqa smurflarni ham sezyapman. Bezbet tayyorlan. Bezbet. Qochmoqchimiding, ha? Voy! Bezbet! Qochib qoling smurflar! La'nati. Omadimiz chopmayapti. Bezbet, ahmoq mushuk, boshimdan tush. O'zi sochim yo'q. Bezbet, yaramas, noshud mushuk. Bezbet, tezroq bor, ketib qolishadi. Chiqish yo'li ana bu yerda. Ha, tezroq o'sha tomonga yuguringlar. Tezroq. Yo'q, Landavor, u yerdan chiqa olmaymiz. Xo'sh, bugun smurf sho'rva icharkanmiz-da. Bezbet. Nari tur, Bezbet. Ularning adabini o'zim beraman.
Juda soz. Smurflar va nihoyat ularni topdik. Qaranglar. Ota Smurf, qochinglar, u yerda Gargamel bor. Smurflar, qayerdasiz? Qayerimiz Smurflar? Smurflar! Smurflar! Qayerga ketishdi? Qochib qolishdimi? Sehrli ko'zguim ham sildi. Endi uni tuzatib bo'lmaydi. Smurflarni yomon ko'raman. Yomon ko'raman. Rahmat, rahmat. Olifta, bu sovg'a senga. Uyga qaytganingdan juda xursandmiz. Voy, mengami? Naqadar ajoyib, rahmat. Yangi ko'zgu. Rahmat Qazilkash, rahmat. Yo'q. Men bunaqa tasqara emasman. Yo'q. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi. Qadim zamonlarda olis bir o'rmondagi jodulangan qishloqda yovuzlik va qayg'u nimaligini bilmaydigan mitti mavjudotlar yasharkan. Ular o'zlarini smurflar deb atasharkan. Smurflar juda inoq edi. U yerda yana Gargamel ismli yovuz afsungar ham yasharkan. U juda yomon edi. Smurflarni yomon ko'raman. Seni tutaman, hammangizni tutib olaman. Bittangiz ham qolmaysiz, qo'limga tushasan-ku. Bir kun qishlog'ingizni topib kulini ko'kka sovuraman. Qishloq esa hamon topilgani yo'q. Ammo ba'zan Gargamelning do'q-po'pisalari o'rmonni larzaga keltirarkan. Shunday qilib, mittivoylarning g'aroyib sarguzashtlarini birgalikda tomosha qilamiz. Mittivoylar, qirol Smurf. Tushlik. Zor! Yaxshilab ovqatlaning, Smurflar. O'zingiz ovqatlanmaysizmi? Yo'q, Smurfetta, tog'ning narigi tomonida o'suvchi noyob bir tomirni olib kelishim kerak. Men bir necha Smurfdan keyin qaytaman. Siz esa qaytgunimcha to'g'onni qurib bitirishingiz lozim. Tushundingizmi? Bizga ishonavering, ota Smurf. Hayır. Hayır, ota Smurf. Sizni sog'inaman, ota Smurf. Hayır, ota Smurf. Xayrlashishni yomon ko'raman. Ota Smurfning gapini hamma eshitdimi? Qani, ishni boshlang. Hamma ishga, bo'la qolinglar. Smurflik qilma, bilag'on, hali tushlik qilmadik. Ha, to'g'ri. Hozir seni Ishlashga dedim. Ota Smurf o'z o'rniga doim meni boshliq qilib tayinlaydi. Men hammadan aqlliman. Birinchi raqamli Smurf. Tushunarlimi? menga qara, bilag'on. O'zingni kim deb o'ylayapsan, a? Men tug'ma rahbarman. Bizni rahbarimiz Rostdanmi? Rosa kulgili. To'g'ri. Nega buni men aytmadim? Ha? Meni mazax qilishdi. Ammo ularga muhim Smurf ekanligimni ko'rsatib qo'yaman. Musiqachi, musiqa bo'yicha qobiliyating zo'rmi? Ha, men karnay chalaman. Mana eshitib ko'r. Sendek iste'dodli karnaychi biror kattaroq lavozimga munosib deb o'ylayman. Rostdanmi? Ha, seni qirol Smurfni asosiy e'lonlarni o'quvchi jarchi va saroy musiqachisi deb tayinlayman. Qirol Smurf kim?
Men qirolman. Mana birinchi e'loning. Lekin men kardalchiman-ku. Diqqat! Qirol hazratlarining birinchi buyruqlari. Barcha smurflar qirol smurfga bo'ysunmoqligi lozim. Nuqta. Qirol Smurfga hazillashdimi? Yo'q, hazillashish mening vazifam-ku. Rosa kulgili-a? Bas, ortiq chidolmayman. Tashvishlanma, o'zim yeb qo'yaman. Bilaxon qirol Smurf, bu muammoni hozirroq hal qilib chiqaman. Hozirroq. Bilaxon Smurf! Ota Smurf yo'qligida istaganimni qilaman deb o'ylagan bo'lsang, ahmoq ekansan. Tushundingmi? Sen juda ham to'g'ri gapirding. Bir o'zim qiynalib qolaman. Menga senga o'xshagan yordamchi kerak. Xo'sh, nima deysan? Meni? Ha, sendek kuchli, ziyrak, chaqqon va adolatli. Lekin men o'ta yuqori lavozimga. yuqori lavozim? Smurf qo'rqmas. Seni qirol gvardiyasining general polkovnik kapitani etib tayinlayman. Sen va sen ichkariga kiring. Bir, ikki, uch, to'rt. Bir, ikki, uch, to'rt. Askarlar, to'xta! Qolganlar ish qurollarini olib ortimdan yursin. Qirol Smurf hazratlari uchun saroy qurishimiz lozim. Saroy? Yana qanaqa saroy? Biz to'g'on qurishimiz kerak. Agar unga saroy kerak bo'lsa, o'zi qura olsin. To'g'ri. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tezroq Smurflar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu boshqa gap. Juda soz. Yangi rahbarimizning uning yangi saroyida kutib olamiz. Kutib oling, Qirol Smurf. Uni ko'ryapman, lekin unga ishonmayman. Mening sadoqatli smurflarim. Sidqi dildan harakat qilib, ajoyib saroy qurib berdingiz. Buning uchun rahmat desam bo'lardi-yu. Lekin yashasin Qirol Smurf. Qo'rqmas, senga sovg'am bor. Sovg'ang general polkovnik kapitanga munosib bo'lsa kerak, a? Ajoyib portlash bo'lishiga kafilman. Yaramas Smurf, bu qilig'ing uchun seni hibsga olaman. Qani, yur. Hazilkash hibsga olindi. Keyin esa Smurf hazratlari qutini ochdim. Keyin quti portlagan. Bu hazilkashni eski hazili-ku. Hazili tushunmaysanmi? Ish yopildi deb e'lon qilaman. Rahmat oliy hazratlari. Bu sovg'a sizga. Qanday yoqimli. Ko'raylik-chi. Jam, uni zindonga tashlang. Zindonga? Yo'q. Hazilkashni zindonga? Bu hazilmi? Hazillashyapsiz-a, shundaymi? Hazillashmayapti chog'i. Hazilkash ozod etilsin. Hazilkash ozod etilsin. Hamma tarqalsin. Tezroq. Solim. Smurfetda. Endi nima qilamiz? Bilmadim, Landavur, ammo nimadir o'ylab topishimiz kerak.
Tezroq pastga tush, hazilkash. Harakat qilyapman. Soqchilar, mahbus qochdi. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Qo'zg'olonchilar, Smurf hazratlari, ular o'rmonga qochdi. Qo'zg'olonchilar, nega turibsan? Tezroq qo'shinni to'pla. Xo'p bo'ladi. Bunga hoziroq chekib qo'yaman. Axir men qirolman-ku. Hammasini o'zim hal qilishim kerak. Faqat endi nima qilamiz? Yaxshilab o'ylab ko'rish kerak. Ovozga qo'yish kerak deb o'ylayman. Menimcha uxlash kerak. Avval qorinni to'ydirish kerak. Sen nima deb o'ylaysan, Landavur? Men voy deyman. Voy! Qirol Smurf va uning qo'shini nimalar qilayotganini ko'rsangiz-chi. Hujum qilishyaptimi? Bundan ham yomonroq. Qishloqda hech kim chiqmasligi uchun uni devor bilan o'rashyapti. Endi biz kira olmaymiz. Ha, shunday. Demak, bu urush. Urushni yomon ko'raman. Men ham vaysaqi. Ammo bu gal boshqa ilojimiz yo'q. Ular kelishyapti. Biz, ya'ni sen bitta Smurf qolgunicha jang qilamiz. To'plardan o'q otilsin. Yangi Smurf nay, ajoyib. Bu yoqqa, hazilkashlar, bu yoqqa. Qani yana ozgina. Smurf nayni yomon ko'raman. Ammo yangisini yaxshi ko'raman. Yo'q! To'xtamanglar! Hujumga o'tamiz. Bu adolatdan emas. Ular narvon qo'yishdi. Bu ularni to'xtatadi. Voy, yelim. Yopishib qoldim. Yopishqoq ish degandim-a? Yelimni yomon ko'raman. Yo'q, yo'q, yo'q. Ha. Dushman tor etildi. Hujumga! Hujumga! Yoriq yopilsin. Qo'zg'olonchilar qo'lga olinsin. To'xtang, bas qiling. To'xtang. Ota Smurf? Ota? Ota Smurf, Uyalmaysizmi? O'zingizni xuddi ahmoqlardek tutyapsiz. Qishloq vayronaga aylanibdi. To'g'onni qurdingizmi? To'g'on. Qanday to'sin topsangiz olib kelavering. Shoshilmasak qishloqni suv bosadi. To'siqni mustahkamlang. To'g'onni ochaman. Shoshmang, meni saroyim. U vayron bo'ldi. Yaxshi-ya, faqat saroy buzilibdi. Ahmoqona qilig'ingiz bundan yomonroq oqibatlarga olib kelishi mumkin edi. Kechiring, ota Smurf, xato qildim. Rahbar bo'lish faqat buyruq berish emasligini endi tushundim. Hammasini o'zim tozalayman. Shoshma Bilag'on, biz ham senga yordam beramiz. Hammamiz aybdormiz. Ha, aybdormiz, to'g'ri. Ota Smurf, buni nima qilamiz? Olifta, uni nima qilishni juda yaxshi bilaman, ha? Shumtaka hazilkash. nima bu? Bu nima? Yegulikmi? Bu sürpriz. Hazillashayotganini fahmlashim kerak edi. Polvon, senga sovg'am bor. Katta va kuchli portlash bo'lishiga kafilman.
Voy dangasa, sovg'a keltirdim. Nima, kim, qachon, qayerda? Syurpriz. Juda kulgili hazilkash. Men ham shu fikrdaman. Senga sovg'a, Smurfetta. Rahmat, hazilkash. Syurpriz, syurpriz, syurpriz. Bir kun kelib, ta'ziringni yeysan, hazilkash. Hazilkash hammani joniga tegdi. Uni yaxshilab jazolash kerak. Ahmoqona hazillari meni ham jonimga tegdi. Oxirgi martasida yangi ko'ylagimni qop-qora qildi. Nima edi bu? Hazilkash. Bu qilig'ingdan uyalsang bo'lardi. Ha, kulgili. Judayam kulgili. Hazilkash uxlashga ham bermaysan-a? Chindan ham qo'rqdingiz-a? Bu gal rostakamiga qo'rqdim. Hazillashni ko'rsatib qo'yaman. Dangasa, bu daraxt juda ham og'ir ekanmi? Zo'rg'a yeb ketayapman. Barakalla dangasa, bo'lar ekan-u. Ota Smurf ish paytida xalal berganlarni yomon ko'radi. Dangasa, ishlayotganimda menga xalal berma. Nima qilib qo'yganingga bir qara. Ey, yaramas, ish yoqmas. Jo'na bu yerdan. Bu eng zo'r Smurf hazil bo'ladi-da. Hoy, shoshma, shoshma. Dangasa, bu nima ekan? Bu men o'ylaganimdan ham qiziqroq bo'ladi. Yazıqna, ucha olishingni bilmagan ekanman u, ha? Qara, suvga qulayotgan Smurf. Bu yana seni ishingmi, hazilkash? Haddingdan oshib ketding, hazilkash. Ishdan oldin biroz kulishaylik degandim-da, do'stlar. U bir kun ta'zirini yeydi-da, dangasani ham ahmoq qildi. Menimcha, yaxshilab adabini berib qo'yish kerak. Juda to'g'ri. Voy, endi kartayni qanday chalaman? Avval dangasa, keyin ziqna, keyin Smurfetta. Zo'r kun bo'ldi-da. U kelyapti. Smurflar, kulishni boshlaymiz. Xurrak yotish emas, kulishing kerak, dangasa. Kim kulyapti? Kulgili, nima bor ekan? Nima qilishayotganini bilishim zarur. Hoy, bu yerda yorug'lik ko'rindi. Voy, nima bu? Nimalar bo'lyapti? Kimsizlar? Kim u? Syurpriz! Syurpriz, hazilkash. Endi biz hazillashdik. Hazilingiz kulgili chiqmadi. Bizningcha esa kulgili. Ehtiyot bo'ling, orqangizda bezbet. Bas qil, hazilkash. Endi bizni ahmoq qila olmaysan. Hech qanaqa bezbet yo'q. Ishoning bor. Voy, bezbet! Tezroq qochdik.
Ko'rdingizmi? Bu gal hazillashmagan edim. Tezroq ularga yordam berishim kerak. Bizga yetib olyapti shekilli. Chiqish yo'li bo'lsa kerak, a? Voy, endi nima qilamiz? Yovuz bezbet yaqinlashib qoldi-ku. Qaranglar, balki bu chiqish yo'lidir. Qochdik. Tezroq, tezroq. Menimcha ular tuynukka kirishgan. Mushukni u yerdan olib ketishim kerak. Hay, bezbet! Agar qo'lingdan kelsa meni tutib ol. Ahmoq mushuk. Bu joy menga tanishdek ko'rinyapti. Ha, idishlarni ko'pliginicha. Bu Gargamelning uyi. To'g'ridan yesa. Tezroq bu yerdan qochamiz. Shu yerda bo'lsa kerak. Ziqna, Smurfetta, dangasa. Nimaning isi kelyapti? Nahotki yaramas smurflar uyimda bo'lsa? 1, 2, 3, itaringlar. Bezbet? Bezbet, iltimos unday qilma. Naqadar mazali tushlik. Yaramas jirkanch mitti smurfchalar. Gargamel, yovuz afsungar, bizni qo'yib yubor. Albatta qo'yib yuboraman, Smurfetta. To'g'ri sho'rva qaynaydigan qozonga tushasiz. Menga qara, Bezbet, hozir hazilning vaqti emas, demoqchi edim. Ayni tushlik paytida kelganingiz yaxshi bo'ldi-da. Mening jajji mazali smurflarim. Bizni qo'yib yubor. Yordam beringlar. Yana bitta mazali smurf. Bugun juda omadli kun bo'ldi-da. Shoshma, Gargamel. Nega? Mana senga maxsus sovg'a olib keldim. Menga sovg'a? Naqadar ajoyib. Mana shunday. Ahvoling yaxshimi, hazilkash? Bu yerdan chiqishga tayyor turing. Ammo u yerda Gargamel bor-ku. Hazillashda bas qil. Bu gal Gargamelni ahmoq qildim. Tayyor turing. Ko'raylikchi, mitta smurf menga nima olib kelibdi ekan? Xo'sh. Smurflarni yomon ko'raman. Yomon ko'raman. Hech qisi yo'q. Mazza qilib smurf sho'rva ichamiz, Bezbet. Ha, mazali smurf sho'rva. Ya, qochdi-ku. Yaramas jirkanch. Ya, bu nima ekan? Yana bitta sovg'a. Bag'oyat zo'r. Qochib qolishdi. Smurf mevasiga tayog'imni, makrimni, podsholigimni berishga ham tayyorman. Bunaqasi hali bo'lmaganda. Ularni ko'rarga ko'zim yo'q. Qanday bo'lmasin, yaramas smurflarni qo'lga tushiraman. Mana ko'rasan. Albatta qo'lga tushiraman. Orzuga yo'q deyishadi. Ko'rdingmi, Balag'on? Bu gal hazilkashning hazillari foyda berdi.
Ha, u Gargamelning adabini berdi. Baribir ham hazilkashni bu qilig'ini oqlab bo'lmaydi. U doim hammamizni ahmoq qiladi. Har ishda me'yor bo'lishi shart. Yana ta'kidlayman, hazilning o'z o'rni va vaqti bo'ladi. Hazilni ham tuz kabi ozi yaxshi. Hoy, Bilaxon! Kulguli emas. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi. Qadim zamonlarda olis bir o'rmondagi jodulangan qishloqda yovuzlik va qayg'u nimaligini bilmaydigan mitti mavjudotlar yasharkan. Ular o'zlarini smurflar deb atasharkan. Smurflar juda inoq edi. U yerda yana Gargamel ismli yovuz afsungar ham yasharkan. U juda yomon edi. Smurflarni yomon ko'raman. Seni tutaman, hammangizni tutib olaman. Bittangiz ham qolmaysiz, qo'limga tushasan-ku. Voy! Bir kuni qishlog'ingizni topib kulini ko'kka sovuraman. Qishloq esa hamon topilgani yo'q. Ammo ba'zan Gargamelning do'q-po'pisalari o'rmonni larzaga keltirarkan. Shunday qilib, mittivoylarning g'aroyib sarguzashtlarini birgalikda tomosha qilamiz. Mittivoylar. Fazogir Smurf. Yaramas jirkanch smurflarni topishim kerak. Ha, bezbet ularni topib o'rmonni o'cha mitti, ko'm-ko'k jirkanch va yaramas smurflardan tozalashim lozim. Agar beqiyos ixtiroyim ish bersa, u esa albatta ish beradi, bezbet. O'sha mitti yaramas smurflarni osonlikcha topib olaman. Ha. Tayyor bo'ldi, bezbet. Endi smurflar qayerdaligini aniq bilib olaman. Sehrli billur shar dunyodagi eng noshud mavjudotlarning qayerdaligini ko'rsat menga. Bu nima? Yo'q, smurflarni nazarda tutgan edim. Ha, ularning qishlog'i. Ammo smurflar qani? Tug'ilgan kuning bilan, tug'ilgan kuning bilan, aziz xayolparvar. Tug'ilgan kuning bilan tabriklaymiz. Tug'ilgan kunlarni yomon ko'raman. Shoshma ziqna. Tilagingni aytib, shamni o'chir. Xayolparast. Men smurflar oyog'i yetmagan yangi sayyoraga borishni xohlayman. Hayır! Men g'alati o'zga sayyoraga uchayapman. Fazoga parvoz qilish uchun har qanday ishga tayyorman. Topdim. Endi smurf shamoli bo'lsa kifoya. Uddaladim. Uchayapman. Men uchayapman. Yo'q, uchmayapman. Ha, bu qisqa parvoz bo'ldi. Aynan senga xos. Ha, kulavering. Mana ko'rasiz, hoziroq yulduzlarni uchaman. Xo'sh, uchar supurga afsuna. Supurga tayog'ini sharqqa qaratib yerga qo'ying, keyin aniq va ravshan qilib viching, kuching, kuching. Smurf deb ayting. Supurgani to'xtating. Voy. Supurgilarni yomon ko'raman. Hoy, bu nimasi? Qani to'xtat-chi.
qo'lga tushdingmi? Men uchyapman. Chindan ham uchyapman. Endi uchmayapman. Xayolparastning yana bir omadsiz parvozi. Yana bir omadsiz qo'nish. Shoshmay turing hali. Bir kun kelib albatta yulduzlarga parvoz qilaman. Menimcha qanot yasash kerak. Yo'q, yordam bermaydi. Bu yurishda yulduzlarga hech qachon yetib bora olmayman. Nima qilsam ekan, a? Nima qilsam ekan? Xayolparast, yo'q! Esingni yedingmi, xayolparast? Sal qolsa, Bezbetning tushligiga aylanarding. Bezbet? Qani? Qani? Menga qara, ahvoling yaxshimi? O'zingni g'alati tutyapsan. Fazoga uchish orzuim hech qachon amalga oshmaydi. Yulduzlarga parvoz qila olmayman. Hech qachon. Senga yordam berishni juda xohlardim, xayolparast. Salom. Topdim. Yulduzlarga parvoz qila oladigan fazo kemasini quraman. Yaqinlashib qoldik, Bezbet. Buni his etyapman. Smurflar qo'lga tushdi hisob. Bezbet! Billur sharim! Billur sharim sinmadi. U sinmadi. Qani boshla. Diqqat. Kechirasiz. Smurf yangiligi. Fazogir Smurf fazoviy kemasini parvozga tayyorligini xabar qiladi. Barcha Smurflar tug'ilgan kunda tilangan niyat qanday amalga oshirilishini tomosha qilishga taklif etiladi. Kechirasiz. Xo'sh, bunga nima deysiz, ota Smurf? Bu fazoviy kema. U qanday ishlaydi, xayolparast? Tepki kuchida, ota Smurf. Tepki kemani havoga ko'taruvchi parraklarning ishga soladi va men yulduzlarga parvoz qilaman. Bir tomchi suv chumoliga daryo bo'lib ko'ringan ekan. Baribir hech nima qila olmaysan. Jim bo'l, hasadgo'y bilag'on. Omad yor bo'lsin, fazogir Smurf. Oq yo'l. Hayır. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ketdik. Yoqimli musiqaga o'xshaydi. Ha, shunday. Shoshma, men musiqani yomon ko'raman-ku. Tezroq. Ko'rdingizmi? To'g'ri aytgan ekanmanmi? Xo'sh, qalay? Ko'pam maqtanaverma. Bechora xayolparast, orzulari chilparchin bo'ldi. Fazogir Smurf kemasini fazoga yo'naltirdi. Yulduzlarga parvoz qilmagunicha u baxtli bo'la olmaydi. Afsuski, orzusi aslo amalga oshmaydi. Bu tilakni tug'ilgan kunida tilagandi-ku. Tug'ilgan kunida nimani tilasang, bajo bo'ladi. Shundaymi, ota Smurf? Ha, esimni tanibmanki, Smurflarda shunday bo'lgan. Demak, 543 yildan beri. To'g'rimi, ota Smurf? Ota Smurf, orzusini amalga oshirish uchun nimadir qilmasangiz bo'lmaydi. Ha, Smurfetta, aynan shunday bir rejam bor. Sizningcha endi kemam ucha oladimi, ota Smurf? Usta hammasini tekshirib to'g'irlab chiqdi. Endi uchadi. Endi yulduzlarga parvoz qila olamanmi? Ha, lekin avval uzoq parvoz paytida senga kuch bag'ishlovchi malinali qiyomdan ichishing kerak. Parraklar aylanyapti. Tezroq tutun chiqarib kemani qimirlatishni boshlang. Landavor, aql tarqatishayotganda qayerlarda yurgansan, ha? Qayerda edim?
Bilmadim. Balki sen bilan yurgandirman. Bilag'on. Tutunni yomon ko'raman. Kema uchayapti. Men parvoz qilyapman. Yulduzlarga parvoz qilyapman. Nima bo'ldi? Juda uyqum kelyapti. Balandlik ta'sir qilgan bo'lsa kerak. Uxlash mumkin emas. To'xtadi. Demak, u uxlab qoldi. Malinali qiyom tez ta'sir qildi. Fazogir Smurfni tezroq u yerdan olib chiqing va kemani buzib tashlang. Kemani qismlarga ajratdik. Detallarni nima qilaylik? Ertaga ularni faqat men biladigan maxfiy joyga olib borib yashirib qo'yamiz. Qanday yaxshi. Maxfiy joylarni yaxshi ko'raman. Qaynab turgan mandragon sharbatiga tuyulgan choydan qo'shamiz. Qani ko'raylikchi. Afsun ish berdi. Smurflar hozir meni ko'rishganida edi. Bunga qara, bezbet. Ularni ko'rib ishtaham ochilib ketdi. Yur, bu gal ularni qo'ldan chiqarmaymiz. Hali uzoqmi, ota Smurf? Unchalik emas. Hali uzoqmi, ota Smurf? Oz qoldi. Hali ko'p yuramiz, Ota Smurf. Yo'q, oz qoldi. Hali uzoqmi, Ota Smurf? Ha, uzoq. Axir bu vulqon-ku, Ota Smurf. Siz doim vulqon, olov va tutundan iborat. Juda qo'rqinchli derdingiz-ku? Ha, to'g'ri, lekin bu vulqon yonib o'chgan. Ha, tushunarli. Demak, sovugan. Olg'a, Smurfni olib yuring. Hali qiladigan ishimiz ko'p. Ishni yomon ko'raman. Yaramas noshud jirkanch Smurflar shu yerdan o'tishgan. Mana ularning mitti oyoq izlari. Yur, ular bizdan qochib qutula olmaydi. Hey, yur bezbet. Voy, yaramas mushugey. Bu nima qilganing? Voy. Bir kunmas bir kun seni mushuk yungidan qilingan yostiqqa aylantirib qo'yaman. Shu gaplarim esingda tursin. Fazoga Smurf bu yerda uyquni urayotganda nega biz boshimizni qotirishimiz kerak? Bu adolatdan emas. Shoshma, Vaysaqi. Qizil, sariq, yashil rangdagi katta ko'z va o'tkir tishli nimaligini bilasanmi? Yo'q, nima? Men ham bilmayman, lekin u qalpog'ingda o'rmalab ketyapti. Qo'ng'izlarni yomon ko'raman. Sehrli billur shar dunyodagi eng yaramas va noshud mavjudotlarni qayerdaligini ko'rsat menga. Ha, ular eski vulqon ichidami? Vulqon bu yerdan uzoq emas. Va nihoyat o'sha yerda ko'm-ko'k mitti mavjudotlarni qo'lga tushiradigan bo'ldim. Fazogir Smurf uyg'onganida o'zga sayyoraga tushib qoldim deb o'ylaydi. Biz tayyor turishimiz kerak. Shuning uchun bizni svuflarga aylantiradigan mana bu sehrli eliksirni tayyorladim. Svuf? Ota Smurf, ular kim o'zi? Hozir senga ko'rsataman, Landavur. Bu Svuf. Men Svuf boboman. Qayerdaman? O'zga sayyoradaman. Bu mo'jiza.
u kelyapti. Ha, u chindan ham o'zga sayyoradaman deb o'ylayapti. Voy ahmoq-ey. Bosh tarqatishayotganda qayerda bo'lgan ekan? Kimdir biladimi? Bosh emas, landavur miya. Ha, miya shunday dedim-ku. Ha. Qiziq, bu yerda kimdir yasharmikin? Menimcha yashaydi. Meniki do'st. Kemada uchib kelgan. Brum. Svuflar qirolining Svuf bobosi huzuriga bor. Avval meni ozod qilsang minnatdor bo'lardim. Qayerdan kelding? Men yer sayyorasidan keldim, Svuf bobo. Sen do'stmisan yoki dushman? Men yaxshi do'stman, yaxshi do'st. Kengash o'tkazib, buni maslahatlashishimiz lozim. Shu yerda tur. Meni nima qilisharkin? Kechirasan. Biz yetib keldik, Bezbet. Ozgina qoldi, ozgina. Gargamel kelganini Smurf otaga aytish kerak. Ha, rosa jahli chiqdi-da. Smurf, biz bir qarorga keldik. Do'st ekanligingga ishondik. Svuflar sayyorasiga xush kelibsan. Rahmat, Svuf bobo. Fazogir Smurf sharafiga ziyofat uyushtiramiz. Qanday ajoyib, Svuf bobo. Bu yerga kelganimdan juda ham xursandman. Endi uxlay qol. Ertaga o'z sayyorangga qaytishing uchun ko'p kuch kerak bo'ladi. Lekin uyimga qaytgim kelmayapti. Bir umrga shu yerda qolmoqchiman. Bir umrga? Yo'q, qaytishing kerak. Svuf bobo. Qayerda? Soqchilar, Fazogir Smurfni pana joyga olib o'ting. Undan ko'zingizni uzmang. Gargamel shu yerda. Fazogir Smurf uni ko'rmasligi kerak, yo'qsa hamon yerda ekanligini bilib qoladi. Bu hali hammasi emas. Fazogir Smurfga bu yer shunchalar yoqib qoldiki, uyga qaytishni ham xohlamayapti. Biror yo'lni topishim lozim. Bilaman, Bezbet, ular shu yaqin atrofda, ko'nglim sezayapti. Ularni uzoqdan sezaman. Ko'raylikchi. Bu nimasi? Ular Smurflar emas-ku. Gargamel bizni qanday topdi ekan? Momaqaldiroq uni to'xtatishimizga yordam bersin. Voy, billurcharim. U chin-parchin bo'ldi. Endi Smurflarni topa olmayman. Qanday dahshat! Yana mag'lubiyatga uchradim. Shuncha azob tortib yo'l bosib kelganimda billur sharcham toshlarga urilib chil-chil bo'ldi. Bunda ota Smurfning qo'li borligini ko'nglim sezyapti. Bezbet, boshimdan tushsang-chi. Yaramas mushuk, tush dedim. Tush. Qochdik bu yerdan. Svuf bo'lish uchun chaqqon va dovyurakligingni namoyish etishing lozim. Yaxshi. Nima qilishim kerak? Ko'zingni bog'lashgach, nayzani nishonga otishing kerak. Qanaqa nishon? Hech nimani ko'rmayapman-ku. Sinovning murakkabligi ham ana shunda. Men uddaladim. Moy surtilgan ustunni tayyorlang. Keyingi sinov ustunga chiqish. Qani bo'la qol. Bundan balandroq ustunlarga ham chiqqanman. Ustunga chiqishiga million yil kerak bo'ladi. To'g'rimi? To'g'ri. Million yil. Moy surtilgan ustunlarni yomon ko'raman. Chiqib oldim. Buni nimasi qiyin?
Ustunga moy suritilmagan. Surtilmaganmi? Landovur? Ziqni surtadi deb o'ylagandim. Men o'yladimki, haligi u hammasini Men ustini vaysaqi moylaydi deb o'ylagandim. Dangasa moylash kerak edi. Endi qo'lni suzib o'tishing kerak bo'ladi. Mayli, men yaxshi suzaman. Mana bu tosh bilan. Tosh bilanmi? Ammo buni sira iloji yo'q-ku. Afsus. Yuzing juda ham tanish. Seni oldin qayerdadir ko'rganmanmi? Meni? Yo'q. Men Vaqtni ketkazma. Agar suvuf bo'lishni istasang, tosh bilan suzib o't. Ha? Bu sira qiyin bo'lmaydi. Nima bu, hazilmi? Bu qanaqa tosh o'zi? u cho'kmayapti. Cho'kmaydi-da. Axir bu ko'pik tosh. Navbat so'nggi sinovga, fazogir Smurf. Men tayyorman. Svuflarning zahmatli hayotiga bardosh bera olishingni isbotlashing zarur. Ovqat pishirishing, idishlarni yuvishing, supurib pollarni artishing kerak Sen bo'ladi. bizga ta'zim qilasan va yonimizda doim tiz cho'kasan. Lekin faqat o't yeysan. Qo'shiq ham aytmaysan. uxlamaysan ham. Hatto dam olish kunida ham dam olmaysan. Shundan keyingina svuf bo'lishing mumkin. Tushunding? Men o'z sayyoramga qaytishga qaror qildim. Nima bo'ldi? Uyqum kelyapti. Uxlab qolyapman. Uxlab qoldi. Qayom yana ish berdi. Yana smurflarga aylanamiz. Voy! Smurf bo'lishdan ortiqroq baxt bo'lmasa kerak. Buni yomon ko'raman. Hali uzoqmi ota Smurf? Ming'illamay. Qayerdaman? Yashasin fazogir Smurf! Yashasin! Yashasin! Yashasin shon-sharaflar! Shon sharaflar! Men uydaman. Men uyimdaman. Juda ajoyib edi ota Smurf. Men svuflar sayyorasida bo'ldim. Svuflar? Bunaqasini eshitmagan edim. Ular meni olib qolishmoqchi edi, ammo men uyimni sog'inganim sababli qaytib keldim. Boshqa uchib ketmaysanmi? O'zga sayyoralarga parvoz qilish yaxshi, ammo o'z uyimdachalik hech qayerda baxtli bo'la olmayman. O'z uying, o'lan to'shaging. Bu ota Smurfning ishi. Buning uchun hali javob beradi. 2 martalab javob beradi. Voy! Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga